Dard nima? Qiziq savol. Nima u o'zi? Bir umr yo'qchilikda yashashdir balki. Kimlardir tuzalmas, ko'rmaydi ko'zi. Yaqinlar bir-birini talashdir balki. Balki uzoqlarda yolg'iz qolishdir. Hayotdan tinimsiz sinov olishdir. Kimlardir ortingdan pichoq uradi, qaysi birida o'zing solishdir. Men bildim haqiqiy dard o'zi nima. O'zingni hammadan bechora qilma. Sen ham otasan-ku oilangga g'amxo'r. Farzand dog'ida kuyganlarni ko'r. Bir umrga yaralangan yurak tuzalmas. So'nggi nafasgacha unutishmaydi. Bu dunyo ular uchun hecham go'zalmas. Hech qachon bu dardga ko'nikishmaydi.